ulamolarimiz aytadilar ergashish deganda ergashish ikki xil bo'ladi uchinchi xili yo'q birinchisi aql va vahiyga ergashish ikkinchisi shahvat va shaytonga ergashish ergashish degansu ikkita de yo'l bor vahiyga ergashish aqlni ishlatish ikkinchisi shahvat havoy nafs va shaytonga ergashish uchinchi yo'l yo'q mo'min musulmonlar aynan ana shu vahiyga ergashishga buyurilgan alloh taolo buyur senga vahiy robbing tomonidan vahiy qilingan narsaga ergash

وَمَنْ يتبع خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ فإنه يَأْمُرُ وَالْمُنْكَرِ ey iymon keltirganlar shaytonning chizgan chiziqlariga ergashmang kim shaytonning chizgan chiziqlariga ergashsa u shayton uni faxsh va munkar ishlarga buyuradi buyuradigan narsasi shu shaytonni mo'minlarga do'stligi yo'q alloh taolo shayton sizlarga ochiqdan ochiq açı dushman degan olloh taolo dushman degan shaytonni mo'min odam do'st tutmaydi uni qiladigan ishi faxsh munkarga buyurish buzuq ishlarga yomon ishlarga gunohlarga munkar ishlarga buyurish demak ergashish deganda mo'min musulmon odam mana shu yo'lini topib olish kerak to'g'ri kelgan narsaga ergashib ketavermang to'g'ri kelgan narsaga ishonib e'tiqod qilib ketavermang muhim masala